Mana instrument набор ga qaranglar, qanaqa kompakt. Voy voy ey. 4 amperli o'zini komplektida batareykasi bilan chiqadi. Bita qo'yadigan joylari bor. Endi bu bitalar o'zimniki, просто qo'yib qo'yganman ko'rishinglar uchun qanaqa turishini. Mana o'zini qaranglar. Voy, voy, voy. Mana, bu bitalar ham o'zimniki. 4 amperli o'zini ikkita dona batareykasi bor komplektida. Mana bu yerda зарядный устройство si. Mana shunaqa uchta kitobi bilan shunaqa набор kelgan. Mana, bitalari yo'q, yana o'ylamanglar, bu o'zi olib qo'yib, yana videoda o'zimniki deb aytyapti deb. Yo'q, bu pit bu. Mana bundoq qarasanglar, pit, o'zimni набор im. Hozir ko'rsatib qo'yay, yana noto'g'ri tushunmasligingiz uchun. Mana shundan ikkitasini olib, ikkalasiga joylashtirib qo'yganman. Xohlasanglar, olib ham ko'rsataman mabodoga. Endi har xil odam borda. Bu pit endi chiroyli chiqsin dedimda. Layk bosib qo'yinglar, narxini pastda qoldiraman. Yaxshi набор mi yoki yo'q, fikringizni qoldirasiz. Original Milwaukeedan original instrumentlar.